Hurmatli Prezident, men tadbirkor, katta usta, hunarmand. 16-asr Gavkushon madrasasining 50 yillik saqlovchisi, arendatori. Sizga bunday favqulodda vaziyatni shoshilinch va qisqa yetkazishga majbur bo'ldim. Buxorodagi 16-asr obidasi Gavkushon madrasasi 1970-yilda Sharof Rashidovich Rashidov tavsiyalari asosida Buxoro kandakorligi hunarini qayta tiklab, asrash va rivojlantirish maqsadida marhum ustamiz, xalq ustasi Salimjon Hamidov va biz shogirdlarga 1974-yilda viloyat ijro qo'mi qarori asosida doimiy foydalanuvga muddatsiz topshirilgan. 50 yildan buyon katta maqsadlarni hayotda tatbiq etib, Buxoro kandakorligi hunarini rivojlantirdik. Dunyoda yagona hisoblangan maktab bolalariga bu hunarni darsdan keyin bepul o'rgatadigan usta shogird maktabini ochdik. Qachonlardir vayrona va qarovsiz bo'lgan Gavkushon madrasasini turistlarning serqatnov joyiga aylantirdik. Hukumatimiz oqilona qarorlari asosida faoliyatimizni kengaytirdik. Milliy choyxona ochdik. Boy madaniy va etnografik tariximizni namoyon etuvchi folklor konsertlarini o'tkazadigan va milliy taomlarni tayyorlash usullarini ko'rsatadigan master-klass markaziga aylantirdik. Lekin 2 yildan beri shirkatimiz faoliyati asossiz to'xtatilib qo'yilgan. 50 yildan buyon obod va zarur holda saqlanib kelinayotgan Gavkushon madrasasi kimlargadir kerak bo'lib qolibdi. Bizdagi qonuniy hujjatlarni mensimasdan mutasaddilar madrasani tortib olmoqchi. Ish o'rinlarimiz va ish joylarimiz majburiy va zo'ravonlik yo'li bilan olinyapti. Faoliyatimiz to'xtatilishi salbiy oqibatlarga olib keldi. Birinchidan, usta shogird maktabimiz butunlay yopilish arafasida. Ikkinchidan, yagona Buxoro kandakorligi markazi tarqalib ketdi. Usta hunarmandlar o'z ustaxonalarini tashlab ketishga majbur bo'ldilar va xalq ustasi nomlarini abadiylashtirib kelayotganimiz oyoq osti qilindi. 50 yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan hunarmandchilik markazi va turistik markaz yopilish arafasida. Innovatsion g'oyalarimiz asosida loyihalashtirilgan va etnografik an'analarga asoslangan milliy mehmonxona hostelni ochish bilan bog'liq investitsiyamiz va biznes rejamiz qasddan va zo'ravonlik yo'li bilan to'xtatildi. Afsuski, moddiy manfaatlarni ko'zlab bu zo'ravonlar xalqimiz boy san'ati va tarixi bilan bog'liq omillarni o'chirib tashlamoqchi. Gap shundaki, madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish inspeksiyasi Buxoro viloyat bo'limidan biz tariximizni muhofaza qilishimiz kerak. Chunki bu korrupsionerlar to'dasi, davlat mulkini ijaraga berish markazi va boshqa mansabdor amaldorlar bilan birgalikda Buxoro tarixiy obidalariga katta ziyon yetkazishmoqda. Biz hunarmand va obidani saqlovchilari ularning faoliyatidan umuman rozi emasmiz. Chunki qonunni buzishga usto bo'lgan bu nopoklar yarim asrlik mehnatimizni oyoq osti qilishdi. Meni sudlarga berib, rahmatning o'rniga qonunbuzarga chiqarishmoqchi. Sudyalar esa ochiq-oydin ular tarafi turib 2 marta asossiz va adolatsiz qaror qabul qilishdi. Mening sizga uzatilgan 6 ta murojaatim soxta imzo bilan qaytib portalga yuborilgan. Ommaviy axborot vositalarida chop etilgan bir qator maqolalarimiz keng omma tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Chunki xalq haqiqatni biladi. Xalqni aldab bo'lmaydi. Endi esa ommaviy axborot vositalari ham tajdik ostiga olingan. Inspeksiya va ijara markaz 2 yildan beri to'sqinlik qilishmoqda.
zo'ravonlik, qonunbuzarliklari yordamida madrasani tortib olib, uni tikuv sanoati bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan mas'uliyati cheklangan jamiyat Asilbek Nuriga berishmoqchi. Buning uchun ular oldingi sana bilan noqonuniy va yashirincha shartnoma ham imzolab qo'yishgan. Lekin obidani ijarachisi va saqlovchisi bo'la turib, bu shartnoma haqida bizga xabar bermasdan, bizning ishtirokimizsiz biz tayyorlab, remont qilingan joylarni yashirincha olib berish harakatida. Lekin qo'limizda Gavkushon madrasasini ijara shartnomasi saqlash va restavratsiya qilish majburiyatlarini beruvchi qonuniy hujjatlar mavjud. Buxoroda 100 dan ortiq vayrona va qarovga muhtoj tarixiy obidalar bor, lekin ularga aynan Gavkushon madrasasi kerak bo'lib qoldi. Sababi esa oddiy. Bu tayyor, biz tomonimizdan 50 yildan beri obod va zarur holda saqlanib kelinayotgan va katta xarajatlarni talab qilmaydigan madrasadir. Mening iltimosim, madaniy merosimiz hisoblangan O'zbekistonda yagona markazlashtirilgan kandakorlik maktabi faoliyatini qayta tiklashimizga, korrupsionerlar to'sqinligini to'xtatish va bepul hunarmandchilik maktabimizni faoliyatini yo'lga qo'yish. Oilaviy investitsiyamiz, tuzilgan rejalarimiz va innovatsion g'oyalarimizga zo'ravonlik yo'li bilan to'sqinlik qilgan korrupsioner amaldorlarga nisbatan qonun doirasida jazo berishingizni so'rayman. Hurmatli prezidentimiz, sizning oqilona siyosatingiz men kabi hunarmand va investorlarga katta imkoniyatlarni ochib berdi. Ulardan foydalanamiz deganda esa tayyorga ayyor amaldorlar bizga to'sqinliklar qo'yishdi. Mehnatimizni oyoq osti qilishdi. Sizdan adolat va haqiqatni yuzaga chiqarib, qonunbuzarlarga qonun doirasida jazo berishingizni so'rab qoluvchi katta usta, hunarmand va 50 yildan buyon Gavkushon madrasasini saqlovchisi Rahmatulloh Quliyev bo'laman. Gunohimiz nimada? Majburiy ijro byurosi xodimlari madrasaga kelib bo'shatishni talab qilganlarini sezgan nevaralarim savol beryapti. Bobojon, endi bizga madrasaga kirishga qo'yishmaydimi degan savollariga javob bera olmadim. Uzr, kechirasizlar. Для Бухары характерно, что множество творений древних мастеров сосредоточено на небольшой территории. Здесь обычно высоко ценили и берегли освоенную землю. И сегодня здесь умеют хранить национальные традиции. Любовно развивают старинные художественные ремесла,